Assalomu alaykum hurmatli chorvadorlar. Mana bugun Yangiyo'l bozori keldi. Bugun shanba. Bugungi obzorlarni Xudo xolasa Yangiyo'l bozoridan qilib beramiz. Videolarimiz homiysi Chorva Max yemlari. Mana shu buqani ko'rsat, mana shu buqani oldi hozir. Tarozga oldi. 62 mingdan tarozga oldi, 200 ming ustiga qo'shib berdi. 511 kilo keldi. Mol shirasi bor, Qurbon hayitgacha tursa zo'r bo'ladi Xudo xolasa. Mana shuni ham olgin, mana qorani olibdilar mana. 27 million bo'libdi. Yaxshi bo'libdi shu qora buqa ham. So'yishga olishibdi. Mana buzoqcha 22 million bo'libdi. Ko'rsatgan. Oqsildan chiqqan ekan bu ham. Tirnoqlari ko'chyapti mana. 22 million bo'libdi. Aka, bularni sotyapsizmi sizdanmi? Necha pul so'rayapsiz? 40 dan ha? Ikkalovi 40 dan bo'lyaptimi shunda? Bozor nima qildi aka? Bu olalar necha pul qildi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. 38 dan so'rayapman. Ha, 38 dan so'rab bular necha puldan qildi aka shunda? Bularni 63 dan to'rasiga so'radi. To'ni chiroyli mollar ekan. Mana bunisi 38 ga chiqdi deysizmi, mana qizillar? Yo, buni ham 38 so'rayapman. Ha, 38 so'rab bozor nima qildi aka? Buni 33,5 bo'lyapti oyog'i. Talos qo'yganmiz. To'rasiga qo'yganman. Nechta 500 ta oshib kelganmi? 516 ta kelgan ekan, 36 33 qilyapti desa, 33,5. 33,5 qilyotgan ekan. Bular ham sizdanmi aka? Ha, mana ham qora ham mana. Qorani nechi pul deyapsiz? Qora ham 38 kam. Narx qildimi aka? Yo'q, hali jimjit. Yaxshi ekan mana shu qora ham. 38 so'rayapti, sutlar kelishgan. Ha. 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 Mana ikkalasi bitta joy. Mana ikkalovimi? Bular nechi pul so'rayapsiz? Bular ham 38 aka. Narx qildimi aka bozor? Yo'q, hali jimjit. Bugun mol rosa tushdi. Mana buni ko'rsat. Akmalboy oldingizmi? Вообще ajoyib narsa ekan. Bu nechi pul bo'ldi? 64 dan bo'ldi, Tortdinglarmi? Tortdingizmi? 713 ga kelibdi, 64 mingdan bo'libdi. So'yishga olishibdi, lekin mol yog'i yo'q. So'yib yuborasizmi? Boqasiz. Lekin boqsa ham yaxshi ekan, juda go'shtdor. Ha, boqishga vahshiy zo'r ekan. Shu polvonlikda yog'i yo'q ekan jonivor, juda go'shtdor mol ekan. Bahodir oldingizda zo'r narsa olibsiz. Va alaykum assalom. Bu nechi pul bo'pti? Buni ham oldinglarmi? Buni Kamolov. Nechi pul bo'ldi bu? 63 dan. Nechta keldi? 529 ta kelibdi, 63 dan bo'libdi. Salom. Qanaqasi 63 dan ketdi? Buni 64 dan olishibdi. Zo'r. Buni nima deyapsiz? Sotdingizmi? Sotilyapti aka. Nechi pul so'rayapsiz chiroyli mol ekan? Assalomu alaykum. Yaxshimiz qanaqasi? Oqsildan chiqqan ekan. 27 bozor nima qildi? Tarozga so'rashyapti. Nechi puldan? Voy yo'q dedik, qo'yasizlarmi dedi. Oyog'ida oling dedik. Tarozga nechi pul qildi? 65 bo'lsa dedi. Kam keladida bular. Ha, bular shunaqa jo'jada bular. Badani zo'rmi? Badani zo'r haqiqatda. Shu kichkina bo'lsa ham O'zingizga tushmaydimi? bizga kichkina deb aka. Olyapsizmi o'zi? Ha, sal kattaroq olamiz. Bozorisi bersin. Yaxshi yomon pulda hamma. Gapirmang, sekin aytasizmi? Bo'ldi, bo'ldi. 6,5 26 million 8 qilishyapti. 26 million 8 ga bermabsiz. 27 million uchta deyapmiz. 27 bo'lsa sotasizda. 27 lar bersa. Taroz qo'yganmiz. Tarozga 442 kilo keladi. 440 kilo kelibdi, 27 bo'lsa sotar ekanlar. Men bu qonunni tortib turibdi jonivor. Olam, mashinalarni olsamchi? Buni oldi u, buni oldi u. Ha, mana oldi. Bularni nechi pulga olsizlar? Bu bizaniki emas, Ikromniki. Ikrom! Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bular boya 38 dan, 35 dan, chiqib ket bitta. 35 dan so'rayotgandi. Mana shularni ko'rsatgan uvantgacha hammasini 35 dan so'rayotdi. Ikrom narx chiqdimi bularni? Nechi pul qildi? 31 milliondan qilyapti aka. Nechtasini? Mana shu 5 tasini 31 milliondan bermabsan-da. 32 mi mo'ljal? 32 bo'lsa sotib yuborar ekan, 31 dan bermabdi. Bozorini bersin. Jasurboy sizlardanmi? Yo'q, yo'q. Nechi pul so'rayapti? Ilhomboy nechi pul ekan bular? Savdo qilyapsizmi? Nechi pul? Mashinasi 35 mi? 30 million qilishyapti. Assalomu alaykum. Taroz qo'yganmiz. Taroz qo'ydik hozir 113 ming so'yib olgin deyapmiz. 112 ming deyishyapti. Sal quruqroq olganda Yo'q, nechta badani bordimi bormadim? Yo'q, kamroq keldi. Kamroq keldimi? Ha, kamroq keldi. 30 qilyapti, 30 ga bermayotgan ekanlar. 30 ga qo'shsa sotib olar ekan. Bular kimdan? Mana bu zo'r ekan, bo'yin uzun mol ekan. Ya qolmaydi. Assalomu Bu qora nechi pul ekan? 35 kami bor ekan. Bozor nima qilyapti? Semiz ekan, ey yomon. Nechta taroz qo'ydingmi? 5 ta borsa kerak jonivor. Et. Eti yaxshi ekan. Kemik desam, lekin shirasi zo'r ekan. Bozoringni bersin, nechi pul? 31 bo'lsa sotib olasan. Sot, sot. Eti bor ekan. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? 587 kilo. Has bular kimdan? 50 kilo yog'i. Nechi pul ekan? Ikkita. 30 milliondan aka kami bor. Ha, bozor nima qilyapti? Mana bunisini taroziga so'radi 62 ming. Olasini 62 dan bermabdi. Ana oqboshichi Uni 26 million so'radi aka. 26 million ne bermadi? Hozir bor. Taroz qo'ymaganmisan? Taroz chiqmagan. Tarozi chiqmagan. Nechi pul berasan shuni tarozga? 65 beraman aka. 65 balarada 62 bermaysan? Ha, kelishamiz aka, oladigan bo'lamiz, kelishamiz. Hozir kelaman. Bo'pti. Hasana, kimdan ekan bu? Mana sizlardan emasmi? Bu ola kimdan ekan? Bu ola kimdan ekan? Egasi yo'q buni. Yaxshi ekan. Shirasi ham yaxshi ekan. Mana galishlikni ko'rsat. Aka, nechi pul so'rayapsizlar buni? 35 so'rayapti. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? 35. Bozor nima qildi aka? 70 qilyapti aka. Dev olgan o'zi ham 30 qilayotgan ekan. Bular uzoqroq boqish kerak edi, sal kam go'shtroq. Bozoringlar bersin. Yo'q, assalomu alaykum. Egasi yo'qmi bular? Sendanmi? Ikkitani nechi pul deyapsan? Yaxshimisan? 70 so'rovman, ikkalasini kam. Keloviga mana shu ikkita ola bilan qoraga 70 so'rayotgan ekan. Bozor nima qildi? Astoydil hali narxi. Astoydil mo'ljal nechi pul? 60 mi? 60 dan teparoq bo'lsa, Teparoq bo'lsa, sot, mo'ljalingni sot. Sekin rahmat dorishlar. 60 dan oshsa sotaman deyapti. Qani mol? Yaxshimisan? Sizlardanmi aka, kimdan ekan bular? Assalomu alaykum. Nechi pul? Ha, aka nechi pul so'rayapsiz bularni? Nechtasi? Assalomu alaykum. 3ta. Bozor nima qildi aka? Mana 25,5, mana 25, nari 24 qilyapti. Mana bu 25,5, bu 25, mana bu 24 qilibdi. Ozgina qo'shsa sotadilar. Mana bu qizil kimdan ekan? Yaxshi ekan. Mana bu qizil kimdan ekan, Mansur? Bilmadim aka. Assalomu alaykum. Va alaykum. Mana bulardan edi, yo'q. Yomon mol ko'p tushibdi. Yaxshi narsa ekan. Ha, mayli hozir kelamiz. Yosh ekan mol bor. Oldizmi aka? Assalomu alaykum. Mana shu qumdan aka, Assalomu molni alaykum. kilosini topgan bola mana shumi? Ha. Baraka topsin, gapi yo'q, qotirdi lekin. Ha. Ey, uchta chorvadori to'xtatdi. Gapi yo'q. Ha? Hozir yoshlar o'tkirdi. Ya gapi yo'q, qoyil qoldim. Nima gap, aka, tuzumsiz? Shu bola qoyilman deb qo'yaman deb kutib Ha, turdim. hali o'ziga yetib qo'ydi. Omading bersin. Nima gap, yaxshimisiz? Nima oldinglar? Sotishyapti. Qasini? Mana bu olanimi? Nechta? Nechi pul so'rayapsiz mana shuni? Mana bunga 42 so'rashyapti mana shu olaga semiz ekan. Qancha boqdingiz bilan? Boq 5 oymi? Bozor nima qilyapti? 36 ko'tarmayaptimi? Nechi pulga oluvdingiz? 28,5 bo'lsa, 5 oy boqqan bo'lsangiz, shunda bir 2 millioncha qolib turibdimi hozir? Bilmayman endi. Endi sizlarda yem tekin-ku. Endi aka shunaqa ham bo'lib turadi, mayli, barakasini bersa. Oqsilda ziyonga ham sotdik. Qancha bor? Oqsil bo'ldi mollaringiz? Yaxshimi? Tuzalib qoldimi? Bittasi hali ham sinab yotibmiz, lekin oyoqqa qo'yib olamiz. Eng og'ir kechgan. Ani bir xillari qurib qoldi hali molda. O'sha yemga tushdi, lekin kelmayapti. Uni ani o'sha vaksina olib keladigan odam bilan gaplashdim-da, qisminiga. O'shani 200 xil tipi bor ekanda oqsilda. Ani sariq kasalga o'xshab A, B, C, D degan ani funksiyalari bor ekanda. 7 D degani bular kutilmagani kelib qolibdi-da bizga. O'sha ani oyog'i bilan billa oldi-yu, ana o'shanisi ko'p molni olib ketdi. Sindirib tashladi hammani. So'ydirdi, yarim puliga so'ydirdi. Shunaqa bo'ldi, ha. Imron sandanmi bular? Nechi puldan so'rayapsan? Bularga 25 dan so'rayapman. Ha, nechta? Men bularga 24 dan so'rayapman, men 25 so'rayapman. 24 ekan, bitta bilan bu olib 25 ekan. Buni 61 mingdan taroziga qilyapman. 61 dan bermadingmi? Yo'q, 63 dan bo'lsa oldim. 61 bermayapti mana bu olani. Olamizmi? Ha. Oqsildan to'xtatib oldi, yig'yapmiz sekin mana bugundan boshlab. Mani videoga bosib oldim. Mollar ko'p har hafta ikkita, uchta, ikkita, uchta olib chiqib ketadi. Ya endi ozgina oqsil ko'rding-ku. So'rovdan olib kelyapsiz ko'pincha. Ha, ha. Bular nechi pul ekan? 28 so'radi, beraverasiz. Bozor nima qildi? Nechi pul qilyapti? Sal sal bo'yni kamroq ekan. 28 so'rayapti. Hasa. Hozir. Bu hozir. Bo'ldi. Aka qora nechi pul so'rayapsiz? Assalomu alaykum. Savdo qilyapsizmi? Nechi pulga tushdi? 25 dan siyla. 25 bo'lsa beraman deyaptilar. 25 qilayotgan ekanlar-da, 27 so'rayotgan ekan. Mol zo'r ekan lekin. Assalomu alaykum. Va alaykum Aka, assalom. like bosib turamiz unda sizga. Baraka top. Bos. Bular kimdan ekan? Sizlardanmi? Nechi pul so'rayapsan bular? 30 dan. Bozor nima qildi? 47. Kelovni 47 qilibdi. Ikkita jigarini 47 ga bermabdi. Hasa. Manmi? 27 ga sotilibdi manmi. Oldingmi ukam buni? Oldingmi? Nechi pul so'rayapsan? 25. 25 so'rayotgan ekan. Ha, aka, assalomu alaykum. Qanaqasiz? Yaxshimisiz? Bu kimdan ekan? Ham sizlardan emasmi? Sizdan emasmi, aka? Katta narsa ekan, oyoq uzun buqa ekan. Akromdanmi? Nechi pul ekan pulni bilmadingmi? 31,5 ga olgan ekan o'zi. Egasi yo'q. Sizlardan emasmi? Bularni nechi pulda olsan? Yaxshimisan? 30 million. Buni bozor nima qildi? Bozor 28 million. 28 ga bermabdi. Gibrid buqa ekan bu. Shvedga chatishib qo'yar ekan. Yaxshi narsa ekan. Talos qo'ymading? G'ayrat, nima olding? 27 million o'ziga baraka bo'lsin. Haykal oldingmi? Qasini oldi. Yo'q, yo'q, bermadi. Bermadi. 300 ga qimmat u. Manmimi? Yaxshi bo'pti 20. Mana oramizda. Qasi. Keyin ko'rishmadik to'g'ri. Bermadi hozir. Bersa olib Mana bor beraman. Bittasi. Hop. Qanaqa Bunga qo'ya bitta buqa bor sotib yubordimda. Yaxshi-da. Borda 1 million qo'yib sotib yubordim. O'xshadimi ish qilib? Ko'rdim. O'xshadimi? Qoldim bir qism. O'zimniki edi. Tirikchilik emas. Ha, bo'ldi, barakasini. Assalomu alaykum. Bozor nechi pul qildi? 25,5 arzon qilibdi. Zo'r ekan, zo'r ekan. 25,5 ga zo'r. Bersa boru, moli shirasi ham zo'r. Bular nechi puldan men bilan, sizlardanmi? Nechi pul? 35 ga 32 kami bor. Mana bu nechi pul qildi? 35 bu so'rayapti, buni 32 so'rayapti. Buni 31 qilyapti aslo, narini 28,5 qilyapti. 31 ga bermayapsan? 31 ga assalomu alaykum. Yaxshimisan, Badan tuzukmisan? ushlab ko'ring. Mamichi? Bilmayman, sizlarmi? Ya hormang, assalomu alaykum. Nechi pul emas bu olani, aka? 30 kami bor ekancha, katta narsa ekan. Bozor nima qildi? Oyoq qo'li ham uzungina ekan. 26,5. Fermadan chiqqan ekan. 26,5 yosh buzoqda mana shu. Juda katta mol bo'ladi mana shu buqa boru. Yirik buqa bo'ladi. 26,5 bermaysizmi? Taros qo'yganmiz? Yo'q. 27 mi bo'ladi? 40 ta keladimi? Shunaqa atrof aka. Ha. Mol yoshda aka, yosh hali, qarang. Lekin zo'r buqa bo'ladi. Olgan odam baraka topadi. Mana bular kimdan aka, aka? Zo'r ekan, mana bular ham. Uchala ham. Sizdan emasmi? Assalomu alaykum. Qanaqasiz? Yaxshi boqilgan narsa bo'lgan. Mana bulardan. Aka, sizdanmi bular? Nechi pul deyapsan buni? 27 dovni. Savdo qilyapsan. Tarozga. Nechi pul? Tarozga 62 dan dov. Tarozga 62 dan so'rayotgan ekan. Sen ne 63 deyapsan? Tarozga endi bilmadim turibman. 5 skidka bo'lsa ber 62. 5 skidka 62 Bozor mingdan toza. bozori narxi bo'libdi lekin. To'g'ri kelsa ber. Tosh tarozisi bilan. Yo, yo, yaxshi. 63 mingdan ol, ya'ni sizga. Kelishinglar, kelishinglar. 62 qilayotgan ekan. Nechtasi? Nechi pul deyapsan mana bularni? 38 dan ekan, boya 35 deyotgandi. Uni 31 dan bermadim deyotgandi boya qo'yib suviga sheriga. Bozoringni bersin. Otabek, bu kimdan ekan bu qizillar? Ya nechi pul deyapsan? 35. Mana shu mana buni ko'rsatgan, mana shu ko'pchilik e'tibor bermaydi, mana buni ko'ryapsam, jonivor arqon ichiga kirib bitib qolganda. Ha, yo egasi qanaqa qaramasligi mumkin? Qaragin, mol boqqan odam shunchalik bilmasligi mumkinmi? Bu jonivor 1-2 oyda bo'lib ketadi-da unaqa. Egasi nechi pul so'rayapti deding, zo'r narsa egasi. Sandani bozor nima qildi? 31gacha qildi. Tarozga berasan? Tarozga kelishmadik. Ushib turib biza Ha, 64 qildi. Tarozga 64 dan bermabdi, 70, 65 mi bo'ladi? 63dan 63dan berma olib keting. Ko'r mabodo aka-da. Mana bular kimdan ekan? Yo'q, mana senga aytdim. Bu buzoqchalar nechi pul ekan bu? Bu semetalga chatishgan ekan a? Xo'sh, 25 so'rayotgan bo'lsang bozor nima qildi? 21 to'g'ri qildi. 21 to'rtga bermabdi. 22 mi bo'ladi? Bu buzoq nechi pul ekan, aka? Assalomu alaykum. Qalaysan, yaxshimisan? 25 so'ramiz. Nima qildi buni bozor? 22 qildi. Yer 22 yaxshi. Sal bor. Sal bora. Mayli, barakasini bersin. Mana bu ham yaxshi ekan. Aka, nechi pul ekan bu chiroyli buqacha? Rosa chiroyli kelishgan narsa ekan. Assalomu alaykum. 26 so'rayotganlar rosa kelishgan ekan, kallalarni qara. Bozor nima qildi? 23 ming 7 qilyapti. Bu gibrid ha? Ham semetalga chatishgan bo'lsa kerak. Nechi pul qilyapti dedingiz? 23 million 700. 23 million 700 ga bermayotgan ekanlar. Bo'lsa 2 kilo kelib qolarmi? Ha, 24 mi mo'ljal? 24 ustiga beraman dedim. 25 o'tib beraman dedim. Ilom soting mo'ljalisini, bozorsiz bersin. Bular sizlardanmidi bu? Ya qanaqa? Sandanmidi? Rahmat. Nechi pulda olsan bular? Bular 24 dan 26 dan so'raladi. Mana bu oldi deylar, mana mashilar 26 dan, mana bular 24. Bozor nima qildi? Bozor 22 yarimdan qilyapti. Sotmadingmi? 23 dan bo'lsa sotadi. Hop, telefoningni aytib qo'yib yuboraman xohlagan odam. 99lik 99lik 478 478 59 08. 59 08 ekan. Mana shu mol kimga qiziq bo'lsa kelaverasizlar. Va alaykum assalom. Qanaqasiz? Bozoringni bersin. Hop, Hop. Buzoqlar qimmati. Umid, bular nechi pulda olsan? Orasidan sotdingmi? 26 27 dan so'rayapti. Nechi puldan sotding? 26,5 ga sotdik bittasini, aka. Ha, nechta bu yerda? Bu yerda bir 10 tadan oshiq molimiz bor. Telefoningni aytib qo'yib yuboraman xohlasang. 97lik 537 75 50. 537 75 57 ga mana. Mana shu buqachalar qiziq bo'lsa, mana shu Umidjon ukamdan olib ketaverasizlar. Mana bular zo'r ekan, mana bulari. Mana bular ham yomon emas, yo'q. Ha. Yaxshi mol lekin mana shular.